Opa Lopesmi? Ha! Mashinam buzilib qoldi. Itarishga yordam berib yuboring. Böyle gap yo'q, sizni mashinangizni itarish biz uchun sharaf. Haydang, haydang, sekin itaraymi? Rahmat akajon, siz yordam berdingiz, mashinam yurib ketdi. Nech pul bo'ladi? Yo'q, uyat bo'ladi sizdan pul olsam. Shu agar iloji bo'lsa shu nomeringizni bersangiz shu bir ikki xizmatlar bo'lib turadi. Lekin ja unaqa bezovta qilmayman. Vizitkamni beraman, xo'p? Nima xizmat bo'lsa, ayting. Rahmat. Mashinangizni itarganimdan xursandman. Salomat bo'ling, xayr. Alo. Alo, Munis, qalaysan, yaxshimisan? Ha, rahmat, kim bu? Men mashinangni itargan bolaman. Ha, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ya qara, ana xizmat bo'lsa telefon qilaverasan deganding. Shomurod jo'ramni bir tug'ilgan kuni edi. Telegramdan yumaloq video tashlab yubor Shomurod deb. Ha, bo'pti, xo'p bo'ladi. Bo'pti. Jo'ra rahmat sanga. Nima dedi? Urding-ku men uchun. Suv desam kaftimga qo'nadi. Shomurod aka, assalomu alaykum. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. 100 ga kiring. Familiyamni aytmabdi-ku, Shomurod tiqilayotgan bo'lsa. Nima shuni vaqtida qaytmaysan, jinni? Alo? Munis, qalaysan? Men ana mashinani itargan bolaman. Ha, ha, ha. Da, aka, tanidim. Gapiring. A buni familiyasini aytmabsan-ku, Munisjon. Egamberdiyev devor. Voy akajon, men hozir bandman. A o'lsin, siz faqat bandsiz. Davlat ishida ishlamaysan-ku, Munis. O'sha kuni men ham itarayotganda band edim. Qara, sal kulibroq jo'natsin, серьезный bo'lmasin unaqa. A keyin sal kulib jo'nat, sal uncha серьезныйsan. Bo'pti, xo'p. Nima bu ahvol? Qayringdan yuvding mashinamni? Aka. Pulingni olmaysan, короче. Aka, bekor bunga qattiq gapirdingiz. Nimaga? Munisa Rizayevani mashinasini itargan bola bo'ladi bu. Серьезно? Nima deb o'ylading? 5 ta oling aka unda. Soat qilingni. Munisa Rizayevani mashinasini orqasidan ushlagan qo'llarimni kir qilmoqchi emasman. Aka, hozir 3 ta odamga ashula aytamanmi? Nima qilibdi? Men bir o'zim mashinangni itardimmi? Sen ham 3 ta odamga aytasan. Bugun onamni gashtaglari bitta chotki qilib qo'shiq aytib bergin. Xizmat bo'lsa qilaman deganmiding? Ha. Davay, davay. Hey, aka, sizga bay bay bo'pti пока. Xafa bo'lib gaplashamiz, balki yana ko'rishamiz. 5 oling boriga baraka. O'g'lim nima deb yotdi buning? Aka, aka deb. Ona deb aytsin. Ona deb aytasan. Akani olib tashlaysanda ona deb aytasan. Hech qanaqa muammo yo'q-ku sanga. Hey, ona, sizga bay bay bo'pti пока. Munisa Rizayevani mashinasini itargan moykachi siz ekansiz. Shu mashinani qanaqa itardingiz? Ishonasizmi aka? Kolbasa yegan pulimiz bo'lmasdi-da. Shunday go'yoki tushda keldilar-da, mashinamni itarib yuboring dedilar. Bunday qilib itardim-da. G'ing qilib ketdilar-da. Endi bunaqa mashhurlikdan keyingi maqsadlar nimadir? Ya maqsad katta. Yana shunaqa mashhur san'atkorlarning mashinasini itarish oliy maqsadim. Nima bo'ldi, yuvdingmi? Voy, yo'q, men intervyu topshiryapman. Voy, yo'q. Intervyu beryapman men. Ho, mashinasini itaribsan. Yo'q, yuvib tur. Keyingi savol. Alo. Alo, Munis, qalaysan o'rtoq? Qara, bir bolalar bilan choyxonada o'tiruvdik. Hali yangi chiqqan qo'shig'ingni bitta jonli eshitaylik endi. Gronkaga qo'yganman, bitta aytib ber. Ey aka, farosatingiz bormi sizni? Soat 3 da ham telefon qiladimi? Ey, dam oling, ey. Qaysi ko'rdan shunga itartirdim mashinani bilmayman. Damingni berib yubordi-ku. Kulma, nima kulyapsan, ha? Damimni berdim men, bu tushunmadim. Sani Munis tanimaydi. Nima tanimaydi, mashinasini itarganman. Tapchkam, qani tapchkam? Ey farosatli, tur o'rningdan. Sizni kim kirizdi bu yerga? Bitta qo'shig'ingni aytsang o'larmiding? Shuncha jo'ramni oldida parod qilding. G'alati emasmisiz? Qaytib itarganim bo'lsin mashinangni. Argentina tug'ib o'zicha zvezda bo'lib qoldingmi? Kibrxon. Eringga ayt, ering itarsin. Hey, aka!